o'zlikka qaytish nima bilan bo'ladi desa, o'zlikka qaytish tarixni yaxshi tushunish bilan, anglash bilan, o'zining kimligini bilish bilan bo'ladi. Bizdagi yomon xulq-odatlarni kelishiga sababchi bo'layotgan narsa vaqtimizni qadrini bilmaymiz. Uni arzon narsaga sotamiz. Siz bir dangasa bo'ling, kuchli odamlar orasida o'zingizni kuchli bo'lib ketganingizni bilmay qolasiz. Siz umuman qadriyatsiz odam bo'ling, qadriyatli odamlar orasida qanaqa qilib qadriyat sohibi yoki sohibasi ekaning bo'lib qolganingizni bilmay qolasiz. Sizning hozirgi g'ayratingiz ham, dangasaligingiz ham kelajakda juda katta-katta ishlarni hal qiluvchi rol ega bo'lishi mumkin. Sobiq school 1-yil o'zim go'zal mevasini berib boshladim. Bu tahsinga sazovor. Sodiq School. Biz ilmga sodiqmiz. Biz sizga sodiqmiz. Assalomu alaykum hammaga. Hammamiz sizlar ancha bo'lib ko'rishmaganimizga. Buni men joyini topolmayapti demang. O'z etiket bo'yicha mehmon mezbonning o'ng qo'l tarafida o'tirish kerak-da. Lekin yana bitta tarafi bor, eshikdan uzoqroq o'tirish kerak. Keyin mikrofonga ham yaqinroq bo'lay, keyin mana bular ko'rinadi, bu yerda o'tirdim. Xo'p, kayfiyat qanday? Ancha bo'lib ko'rishmaganimizga. Agar o'tirib gapirsam, mabodo sizga noqulay bo'lsa, sizni muammoingiz, men o'tirmoqchiman. Oy, kuni bilan tikay o'tirdik-da. Odam haddi chiqqan odamga, yaxshi ko'rgan odamga hazillashadi. Mabodo har zamon shunaqa kayfiyatsiz ko'tarib hazil qilsam, siqilib qolmang, uyga bor, o'zimga kelamayapman deb yomon o'ylayapti. Kuni zarish ketmang yaxshi. Xo'p. Bugun o'zi hech qanaqa bir mavzu gaplashmaymiz, shunchak savol-javob qilaylik demoqchi edik. Lekin oz tepaga chiqib bir mavzu ochilib qoldi. Ajoyib. Endi Markaziy Osiyo xalqlari bo'yicha mutaxassisimiz bor ekan, tarixchi akamiz. Hozirgina suhbatlashib qolardik-da. Bir odam eslating, men gapirib beraman dedim. Kim edi bu? Mu'tasim billoh deb eshitganmikanmi? Eshitganlar bor? Yo'q. Shu odamni boshlaymiz. Jafar Barmakiy deb eshitganlar bor? Yo'q. Olovdi va sehrli chiroq degan narsani eshitganlar bor? Supermenni so'rayman bo'ladi. Kim aytadi nima? Jokerni so'rayman. Kung Fu Panda dali keladi. Kimsan desa, men bevalar bir narsasiman, eshitmaganman. Manaqaman, eshitmaganman. Men ustoz Ubey bilan ishlaganman ozgina. Ha, ustoz Ubey uni bilamiz-da. Ya'ni Oluddin degan multfilm va kinoda bitta personaj bor, Jafar degan. Kobrani hassasini olib yuradi. O'sha u vazirga nisbat berilgan personaj. Jafar Barmakiy degan odam bo'lgan. Bu kimni vaziri bo'lgan? Harun ar-Rashid. Harun ar-Rashid eshitganlar qo'l ko'taramiz. Zo'r. Harun ar-Rashid paytida Barmakiylardan bo'lgan aka-ukalar Jafar va uni yaqinlari keladi. Chiroyli tarzda izzat-ikrom qilib, buni davrida sekin-asta ilmda, boshqada ko'tarilib, bosh vazir darajasiga chiqadi. Va vazir bo'lib shu qadar kuchayib ketadiki, butun hokimlarni, beklarni, boshqalarni qo'liga oladiki, siyosatda Xorinni hech qanaqa kuch qolmaydi. O'shaning uchun Oluddinni ko'rgan bo'lsangiz, Jafar hammasini hal qilib yuradi bu yoqda. Podshoh hech narsadan bexabar, qiynalib bir gap ham o'tolmay, hatto o'zini qizini ham o'zi xohlagan odamga bera olmaydigan darajada shu oilasini ham ahli oilasini da himoya qila olmaydigan daraja bu vazirni kuchayib ketganini ko'rasiz va Shahrizodani ertaklar degan 1001 kecha degan kino bo'lardi. Kimdir yoshligida ko'rgan bo'lsa, o'shanda ham Jafar bor, o'shanda ham ayni Harun ar-Rashid keladi. Masalan, Harun ar-Rashid qarasa, vaziyat juda chegaralashib ketadi va nima bo'lyapti? Podshohlik buni qo'liga o'tib ketyapti va katta bir qon to'kiladigan yo umuman buni orzusidagi mamlakatdan boshqa qarab ketayotgan holat va siyosatda ehtimol shunaqa qattiqlik qilinadimi ba'zan men uchun tushunmayman bu narsaga lekin bilganim bir kechani o'zida Barmakiylar qirib yuborgan ekan. Lekin bu xabar agar bir beklarga yoki xonlarga boshqalarga boradigan bo'lsa nima bo'ladi? Xorinni bitta dag'dar qilishadi. Va o'zining siyosatini mustahkamlash uchun Farg'ona vodiysidan 10 mingta turkiy askar yordam so'ragan ekan.
10 mingta turk askari borib uni himoya qilib, oilasini, uni quvvat bo'lgan deb eshitganman. Men buni menga Toifda bir katta tarixchi odam aytib beryapti. Davomini eshiting. Harun al-Rashid'in mashhur o'g'illari bor edi. Otasi oti nima? Birortasini bilsangiz ayting. Ma'mun. Maladets, shu bolaga bitta qarshi chaqiramiz. Ma'mun. Harun al-Rashid xalifa bo'lgan. Bolalari ham, sulolasi ham, demak, xalifalikda davom etadi. Ma'mun butun islom olamida eng katta podshoh. Ma'mun akademiyasini ochdi. Unga kimlar rahbarlik qildi? Bizning bobolarimiz Beruniydir, Xorazmiydir, Ibn Sinodir, ular rahbarlik qilgan. Bu odam bilan bu mavzuga chuqur ketib tarixni o'ta muhokama qilishimizga bitta sabab qoldi. Ya'ni Xudo bizlarga ikkita narsani bergan deb. Va ko'p xalqlarga bu ikkita narsani jam qilmagan. Biri ilm, ikkinchisi mulk, ya'ni hukmronlik. Usmonli turklarda oling, bizlarda Amir Temur, Zahiriddin Muhammad, Bobur, boshqalarda olingki, ham dunyoda ayta oladigan gapi bo'lgan, mulki hukumat, hokimiyati bo'lgan, kuchi bo'lgan, ham ilmda kuchli bo'lgan. Boshqa bir shaxslar ko'rsangiz, kimgadir mulk beradi deydi. Misol uchun Chingizxon yo'ni atrofidagi ilm bermaydi. Qaysidir xalqlarga ilm beradi, lekin hukm bermaydi. Hokimiyat bermaydi. Endi bizga ming yillardan beri ham ilmni, ham hokimiyatni berib kelgan Alloh taolo ko'p ikrom qilgan. Millat o'zi hammada bir musulmonmiz, alhamdulillah. Xalqlar urf-odatiga qarab bo'linar ekan. Osha biz turkiylardanmiz. Demak, qaytamiz. Ma'mun Xorinda bir ayoli bo'lardi. Zubayda begim degan. Uni o'g'li bo'lgan Amin, Amin ar-Rashid. Ming bir kechaning ko'rganmisiz, akka ko'rishadi bir-biriga qarshi. Ya'ni taxtalashib ikkalasi ozgina urush bo'ladi, ozgina kichikkina va Ma'munni odamlar Behosan Aminni o'ldirib qo'yadi. Amin Zubayda begimni o'g'li, Ma'mun boshqa bir ayoldan bo'lgan o'g'li. Lekin Xorinni o'zi Türk Kufa'da tug'ilgan. Lekin uni ota-onasi bizni Mavur Nahridan, bizni O'zbekiston diyorlaridan bo'lgan bir ayoli bor edi. Undan bir farzand ko'radi. Uni oti Mutasim Billoh bo'lgan. Demak, Xorin arashda Türkdan, Türk ayoldan bo'lgan farzandning oti nima ekan? Mutasim Billoh. Ma'mun yashadi. Ilmga ko'p nima qildi? E'tibor qildi, lekin u ham vafot qildi. O'g'lini, yosh o'g'li qoladi, valiyat qilib ketadi. Lekin u hali podshohlikka tayyor emas edi. Taxt kimga o'tadi? Mutasimga. Mutasim Billoh ketadi. Mutasim Billoh o'z taxtini yanada mustahkamlash uchun Farg'ona vodiysidan 20 mingta turkiy askar so'raydi. Ular oilasi bilan ko'chib boradi. Endi sizga o'sha paytdagi podshohni yoki xalifani kuchini ko'rsataman sizga. Qaysi ma'noda, qanday darajada butun dunyo musulmonlari yoki musulmon diyorlar bo'lsa, ularda quvvat qanaqa bo'lgan. 100 yil oldingi gap Sulton Abdulhamid xon o'tgan. Kinosi ham chiqdi, juda mashhur. Shu Istanbulga borsangiz, Uzkudar degan joyda o'zbeklar tekkasi degan joy bor, o'zbeklar dargohi va butun Usmon g'ozidan boshlanib oxirgacha turgan va hozir ham bor. Va yer yuzida Usmonli sultonlari eng ishongan tekka bo'lgan. Tekka degan dargoh karvonsaroy emas, ilmni karvonsaroy deylik. O'sha tekka dargohga shu qadar ishongan ekaningiz Usmonli turklar sultonlari. Biror bir nima favqulodda vaziyat bo'lib qoladigan bo'lsa, muhrlari, eng ishongan hujjatlari yoki boshqa narsalarni o'zbeklar tekkasiga berib qo'yar ekan. Ularda turar ekan, ya'ni vaziyat o'z holiga qaytsa qaytarib bo'lar ekan. Agar podshoh xalifani oldiga yoki sultonni oldiga o'zbeklar tekkasidan kimdir keldi desa, tik oyoqda turib kutib olganda, ya'ni u ancha jiddiy odam bo'lgan. Shuning uchun shu qadar maqom baland bo'lgan.
100 yıllar oldun hem biz Özbeklerden kimdir hacge boradigan bo'lsa, to'g'ri bormasdan avval İstanbul'ga borib Sultan Abdulhamid Xondan yoki undan avval o'tgan sultonlardan izin olib, ruxsat olib, O'zbeklar tekkasida qoladi bir kun, ertasi kun kiradi. Kirib, duoyi xayrlar qilib, salomlar yetkazib, u xalifaga ruxsat bersa, keyin nimaga boradi? Hajga borgan. Tushunyapsizmi? Bu qayoqda İstanbul? Biz qayoqdamiz? Buxoro amirligi bo'lsin yoki xonliklar. Ya'ni o'ta ularni, ya'ni sultonni kuchi katta bo'lgan va Mu'tasim billohni endi tushunavering. O'sha paytda eng katta, eng bosh sultonlardan bo'lgan bo'lsa, bir ajoyib ish qilgan ekan. Qayerga bir yurish bo'ladigan bo'lsa, o'shanga bosh qilib, boyagi 20 ming ta kelgan turkiy askarni bittasini qo'yar ekan. Qayerga bir podshoh tayinlash kerak bo'lsa, 20 ming tadan bittasini jo'natar ekan. Qayerga hokim bo'lsin, qayerga bir katta-katta eng kuchli jamiyatda davlatni boshqaradigan pozitsiyasida bir kadr tayinlash kerak bo'lsa, 20 ming tani butun dunyoga mashinani tayinlab tarqatib chiqqan ekan. Va u odam so'zini oxirida aytyapti. Toyifda o'sha tarixchi menga aytyaptiki, butun dunyoni boshqaruvda qanaqa buyuk odamlar chiqqan bo'lsa, oxirgi 1000 yillikda mushularda bir 70%dan ko'prog'i ayni biz turkiylar ota bobolarimizga borib taqiladi. O'sha hammasini surishtirib olsangiz, tagini deyarli aksariyati o'sha yerga borib taqaladi. 20 mingta, 30 mingta, bu yoqda 10 mingta bilan turkiy oilalarga deb aytib qoldi. Men masalan faxrlandim. Sababi siz bilan men oxirgi 100 yillikda yozilgan yoki o'sha 100 yillikda ta'siri ostida yozilgan yoki o'shandan ta'sirlangan kitoblarni ko'p o'qiymiz. O'zimizga millat o'laroq Samad Senkamiz tushib ketgan. Tushunyapsizmi? Ya'ni sizlarni ota-bobolaring hech kim bo'lmagan, yaxshi shu ruslar bosib oldi, sizlarni odam qildi, madaniyat olib kirdi, qancha narsa qurdi va hokazo deb gapiradigan professional nima? Ajoyib. Bu so'zni ishlatish keyin qo'rqib qoldi. Ya'ni shu odamlar ishdan ketgandan keyin ya'ni bir tatar odamni gapi bordi. Bu ismi kelmayapti. Qullar ikki xil bo'ladi deganda. Bittasi oddiy qullar, ikkinchisi professional qullar degan. Oddiy qul doim nimaga? Ozodlikka intilib turadi. Professional qulga borib, "Kel, men seni ozod qilay" desa, seni dushman deb ko'radi, seni o'ldirib qo'yishing mumkin. Ya'ni senga qarshi kurashadi. Ya'ni u qulligi bilan faxrlanadi dedi. Ya'ni mustabid tuzum bu yerda xalqlar o'rtasida emas. G'ururi, shoni, og'ri bor odam uchun bu faxrlanadigan narsa emas. Ruslar yaxshi ham bizni kelib bosib oldi, bizni odam qilgan deyish aqlli odam gap emas deb o'ylayman. Ya'ni bilmadim. Ular bo'lmaganda biz ikkinchi Afg'oniston bir narsa birinchi bo'lamiz. Qancha davlatlar bormi? Qatar, Kuvayt, boshqa bo'lsin, Indoneziya, Malayziya bo'lsin, boshqa bo'lsin. Dunyoning eng boy davlatlaridan. Ya'ni biz shu paytgacha mustamlaka bo'lgan, qaram bo'lgan davlat u kelmaganmiz. Tariximiz agar 3000, 4000, 5000 yilga boradigan bo'lsa, o'rtacha 3000 yilga boradigan bo'lsa, g'ururi, ori bor bir kuchli millat bo'lganmiz. Dunyoni yaxshi tomonga o'zgartiradigan, ilmni yoyadigan, yaxshilikni yoyadigan buyuk odamlar bo'lgan biz bobolarimiz. Sizga ikkinchi odam aytaman. Malik Ibrohim as-Samarqandiy degan odamni kim eshitgan? Yana kim eshitgan? Bir kishi ekan. Ayting kim bo'lgan? Kim? Xo'p, kim bo'lgan, nima qilgan? Qaysi ro'yxatda ko'rgansiz? Mana Samarqand Malik Ibrohim. Qachon yashagan? Nima bo'yapti? Qayerdan yorib kelgan? Hali. Men javob beraman, siz ko'rmagansiz. Sizlar shu yerda hech kim ko'rmagansiz eshitgan. Tug'ilgan yili taxminan 1350 yillar atrofida, chunki aniqmiz. Vafot etgan yili 1419 yilda. Ha. Bu kimning hukmronligiga to'g'ri kelyapti?
Amir Temur. Ana. Amir Temur. Bu adam kim bo'lgan? Amir Temur Hazratı. Yani şu adam orqali şu kadar tanıdım ki, şu kadar bir büyüklüğe tan verdim ki. Yani özüm shunday dardi bo'lgan ekanki, o'zi yoki qo'shini yetib bora olmagan joyga hech bo'lmasa olimlarni, ulamolarni jo'natay deb bu kishini dadasi bilan qo'shib qayerga jo'natadi? Yava orollariga jo'natadi. Sumatra, qayer bu hozir? Ha? Indoneziya, Malayziya, Singapur. Hozir dunyodagi eng katta musulmon davlatmi? 275 million aholisi bor. O'shani 259 millioni musulmon. Indoneziyaga jo'natgan. Va ko'pchiligimiz u yerdan ya'ni halol savdogarlar orqali ular iymonga kelgan deb o'ylaymiz. U yerda qirollik ham ko'p bo'lgan. Qisman shunday, lekin katta miqdorda ommatan ularni islomga kirishiga Malik Ibrohim Samarqandiy degan zot sababchi bo'lgan. Siz uni nomini eshitmagansiz. Tushunasizmi? Vali songa deb atashadi, ya'ni ularni bir hurmat qiladigan 9 ta buyuk ulamolari bor islomni olib kirgan. Birinchi o'rinda Malik Ibrohim Samarqandiy turibdi. Hurmat qilishib nomlarini katta-katta universitetlar, ko'chalar, masjidlar qurishgan. Shu kishi nomida turibdi. Va maqbarasini adashmasam 1 yilda 3 milliondan 7 milliongacha odam ziyorat qilar ekan. Juda qattiq hurmatlanadigan zot Samarqandda tug'ilgan, sizni ota bobongiz. Lekin biz bilmaymiz. Ya'ni bizning ota bobolarimiz qanaqa darajada tor diapazonda ish qiladigan odam bo'lmagan. Kimdir kelib turib, ahvolini yaxshilab ketib, nimandir o'rgatib ketadigan darajada qoloq bo'lmagan. Ba'zi bir xatolar o'tgandir, buni endi biz qiyomatda bilamiz. Bizga ochiq bo'lgan, yopiq bo'lgan va bizga ko'rsatilayotgan ba'zi bir ma'lumotlar bordir. Ular yolg'onmi, boshqami? Uni Xudo biladi. Lekin siz bilan men tarixga xolis insof bilan qaraydigan bo'lsak, mustamlaka bo'lgan bo'lsak 150 yil bo'lgandirmiz. Lekin har doim biz nima hur bo'lganmiz, har doim biz ilm bilan, savdo sotiq bilan, halollik bilan bütün dünyaya örnek bo'lganmiz. Tushunasizmi? Shuning uchun o'zlikka qaytish nima bilan bo'ladi desa, o'zlikka qaytish tarixni yaxshi tushunish bilan, anglash bilan, o'zi kimligini bilish bilan bo'ladi. O'zi kimmiz biz? Shuni ko'proq o'ylash kerak. Va ularga munosib bo'lish kerak. Ilm bilan butun dunyoni lol qoldiring. Alloh taolo bir go'zal qudrati borki, odamni agar men adashmayotgan bo'lsam, tug'ilishiga genetik ta'sir bor ota-onani. Odamni xatti-harakatlari, xarakteri, bir narsani o'rganishlikda quvvati, tezligi juda ko'p narsalarga ta'sir qiluvchi 4 omil bor. Birinchisi gen. Ota-onangiz qanaqa bo'lsa, siz o'shanaqasiz. Lekin 100% mi? Yo'q. 25% da ta'siri bor. Gapirishingizda, o'ylashingizda, fikrlashingizda. Qo'shladingmi shu fikrgami? 100% emas lekin. 100% emas. Ota-onangiz eng yaxshi taraflarini oling, o'xshang. Qolgan muhokama qiling. Bir bola ziyoratimga kelding, kasal bo'lib qoladigan paytda balinsa dedim. Kelsa deng 110 kilo. Nechinchi yilsan desam, 99 mi, 98 mi, 2003 mi, ishqib zeta avlod deydi, shuni bilaman. Nech kilosiz desam, 110 kilo. Biz sal yosh bo'lganga unaqa semiz yarashmaydi dedim. Sal o'zingizga qarang, besizni nazorat qiling. Body mass index degan narsa bor. BMI index deb yozing chiqadi. Bo'yingizni kiritasiz, og'irligingizni kiritasiz, yoshingizni kiritasiz, sizga diapazon chiqarib beradi. Mana shundan ozg'in bo'lmasangiz kerak, mana undan nima? Semiz bo'lmasangiz kerak. Undan o'tib ketdingiz, siz kritik holatga yaqinlashyapsiz degan. Ozib ketdingiz, vest olishingiz kerak. Semirdingiz, vest tashlashingiz kerak. Aytsam nima deyding? Uzr, to'g'ri aytdingiz, men ozishim kerak deyish yo'q.
Zed ki bu. Cidçe parasatta kıskan bana. Dedim o şuna kısayımız dedi. Sen dedim, kellenci oynamın. Sen özünün nafsini aç gözlüğü dadayını kırayını kılırsan mı dedim. Eh kula. Doğru. İmam Azam Rahmetullahi Aleyh dedelerinin, Abdullah Mübarek Hazreti dedelerinin kıyken takvalar, barlar, yücüde şirayı tasar kıyken. Ve bu yeni tutturmuş kuruyetken adamlar için, takva için tavsiyevi eğitimlerden yapar. Lekin adam 100% otanasını rengi amiydi de, otanasını kirayını kımaz ki. Halid İbn-i Valid kimde oğluydu? Dedem şuna kıyıda gidip dün gitmedi bu adam. İkrime İbn Abi Cahil'de adam mıydı? Görsün, kança adamlar var, otanası, siz kütmeyken adam var çıkardı, lekin balasını. Allah Teala batkada ortasını Nilüfer Gül'ün üstüne koyarken mi? Şunun için tasarı var atağına. Lekin 100% bütün takdir ve sizde ahmağa gerçekliklerinizde atağına ki aybinizi tönkeş için bu genetik tasarı edilmeydi. Bu en küçük tamarlarını alışımız için. Amil. 25%'ler tasarı kılırken atağına. 25% ailevi muhut tasarıladı. Bolanın şekillenişi, oyladaki şarait, yurdaki turmuş tarzı. Ondan keyingi tasar kılıcı amıl bu atraf muhut. Oylavi muhut başka, atraf muhut başka. O adilikle kul götürürüz. Benim mesela o adamın, o adıydı ammeten adamlar öte hoşfil, hoşmamıla ve mihmandoz ammeten de. Onun için vadiliklerini medeniyet cihetten, kep söz cihetten özümüzden en çok aldığında deyip bilemem. Mesela, ben özümüzü zahta tokuluyken ben, vahat tarafa geliyorsak, sekin biz dağırlaş başlayalımız. Ben özüm tağ tarafta ben, tağda adamlar, şu tikke yapırken bu arada. Bu cevap ne kadar mülazametim kovutturmayayım sizi ben. Şu, değil mi? Ruhi rast, yapır yapır da şeyken bu arada. Biyoda ki, mülahaza var, başka var. Yani geologik joylashuv, geografik joylashuv, millatni udumi deng, atrof muhit ta'siri bor ekan deng. Qo'shadimmi? Va oxirgisi, insonning o'zini shaxsiyatini shakllantirishda umrida u ko'radigan tajribalar, u o'qiydigan ilmlar, uni xarakteri özünü demek ki insan sıfatı, şahs sıfatı şekillendirirken demek ki 4 de amın sanat. Otağını, yani ailevi muhut, atraf muhut ve adamlı özü. Hiç kaysi 100% demin etmez. Adamlı özüge bağlı, özüge bağlı, özüge bağlı ki taşkardakilere bağlı. Adam kimler bile yürüse o şuna kavuk kaladı. Şaşır turmuş orta tanıdıkken itibarlı olayım. Çünkü ondan yine ne karakteri olsa 50% götür. 50% Şuan çok kuşluyor alayı kaçken. Stadyonun alt topuzumuz. Taşkanadık ama uruş yaptığını böyle. Hop. Şimdi bayağı ilgiye gittiğimiz. Kendi hakkında yapıyorduk. Şuan için bu mavzuyu kırdık içeri rakla. Allah Teala'nın bir acayip bir mucizası, kudreti deyisiz. Ota, ona nime iştikiyen bosa, bala huddu şu işlerde takırırlaşken bayini buladı. Törtte misal ettim ben. Birincisi, bunu Said Rahmatullah Terimiz Damla ayet bergendi. Bir, yigit vafat etip kaptı, ayağlı hamuladır bugün o şefeydi. Bala keyin, vafatta keyin tuğuldu. Yani karında balası var ki, vafat etti, tuğuldu. Katta bo'lib bola urug'ida hech kim qilmaydigan lekin otasi qiladigan ishni qildi. Otani ko'rmagan, gaplashmagan, bilmaydi ham. Nima ish desa, Bodiringni Zugushon malakaga qo'shib ekanda. Tushunasizmi? Bu umuman noodatiy narsa-da. Kimdandir ko'rib bir ixlos qilib, meni ham yaxshi ko'rib qoldi, shirin bo'lakin demagan bola nimaga genida bor sababi.
kodida shunaqa yozilgan. Dada shush qilgan. Qo'yilmas. Ikkinchi misol. Ikkinchi misol. Bir odam uyda mehmonda bo'ldim. Juda bir chiroyli narsa aytib berdi. Men dedim, taxminan 28-iyulmikan, bir 19 yoshim bo'lib, nechidir yoshim deb aytyapti endi. Dadamga Zaporoj sovg'a qilganman dedi, mashina. Nechinchidir ham ishqib 20 da kunida adashibdim. Muhim emas u. Lekin dedi, bir kun asabiylashib bir narsadan jahlim chiqib o'tirgan, o'g'lim kelib qoldi. Dada qo'limni kal tutqizdi. Rosa bir narsadan telefonda asabiylashtirdim. Nima bo'ldi dedi. Dada sizga mashina oldim dedi. Yo'q edi. Hayron bo'lib qoldim. Bordim qarasam, Matiz bir narsa sovg'a qilgan ekan o'sha payt. Ey, necha yil oldin? Ko'zimni yoshib ketdi. Sababi o'g'lim xuddi o'sha yoshida men dadamga necha yosh sovg'igan bo'lsam dedi. 25 yoshida qaysidir kunda aytdi-da, iyulmikan, maymikan. Xuddi o'sha kuni menga bu mashina sovg'a qilib turgan. Bolam buni bilmas edi, deyapti. Tushunyapsizmi? Kun-kunigacha, yosh-yoshigacha. Uchinchisi men o'zimdan misol. Eslayman 3 yoshligimda. Hali gapirolmasdim jam unaqa tiniq. Lekin kimdir yoshida biladi, hali Charli Chaplinni fantomima deydi, ya'ni fantomima ham demaydi, ya'ni ovozsiz kliplari, kinolari ko'p qo'yishar. Ya'ni men o'zim xuddi mashina aytadigan odam bo'lib, kichkina bolacha tasavvur qiling, u payt bunaqa aql bo'lmagan, shuning uchun g'alati qaramanglar. Endi mashinada ovozim chiqarib kelib, dadam molda to'xtab, sizga qana marushini, marushini bering mana, bunday quyib berib, yegancha majburlab keyingisiga o'tib, shunaqa qilganimni eslayman. Alloh taolo farzand ne'mati bilan meni siyladi o'tgan yilim. Bolamga bir yuradigan mashincha berganman, sudrab yuradigan. Sudramas dedi. Bolalar lubay mashinada keyin sudrab yuradigan qo'yadi. Haligi sudra kelib qoldi oldimga. Ice cream deb kelib qoldi qizim. Ha, siz ismi degandek qildi. Ha, yeyman. Bitta berdi menga. Keyin o'tirib qarab birdan miyamga chaqmoqday bo'ldi. Ya'ni bu qizim men 3 yoshimdagi ishlarini takrorlayapti. U ko'rmagan-ku. Birov o'rgatmadi deydi. Men xotinim ham bilmaydi. Men unaqa qilgan misol 3 yoshimda. Tasavvur qilyapsizmi? Xudoning mo'jizasi ekan. Qo'lingizni ko'tarasiz. Men 4-tamiz 3-ta misol aytadim. Ya'ni nimaga bu gapni aytayapman? Bizni ota-bobolarimiz, mana inson 7 avlodi, ajdodi nima ish qilgan bo'lsa, o'sha ishni qilishga bo'lgan qobiliyati boshqalarga nisbatan nisbiy ustunlikka ega bo'ladi, dominantroq bo'ladi. Qo'shasizmi shu fikrga? Bizni ota-bobolarimiz nima ish qilgan o'zi? Ya'ni shuncha faxrlanamiz, ular nimaga g'ayrat qilgan? İlimde gayret kıyamı, eğer biz ilimge gayret kısak, başkaları nispet anca alışımız tezrağı buladı, ulardı mehnatı samaraz. Miyamız, DNK'mızda şu an kodlar var ki, ilimge gengi daşın keter. Biz bu yaş ömrümüzde hazan kıl nema balalarını sarla verip biz öyle koyalım. Şuan için gayret kıyamı. Adam, ben en az gene modifikasyon buluş gereğidir. Yani İnsan haqiqatda yetsa, nima ish doimiy ravishda qilgan bo'lsa, o'sha sohada boshqa odamlar agar ota-bobolar o'sha ishlamagan bo'lsa, tug'ma talanti bo'ladi. Tug'ma talant u ortilgan mehnat, ortilgan talantdan kuchliroq bo'ladi agar mehnat va intizom bo'lsa. Endi deng, masalan meni 7 ajdodim biz o'zi ahlimdan o'tishgan, tasavvufning taqachi bo'lib o'tgan. Taqachi 100 yıl aldığından hemen cahide at bağırıydı. Az at yok mu? Benim ne kılışım gerek? Bir yerde az yine transformasyon kılış gerek de uyduyum. Hulasa bu şahsi fikrim. Benim için en doğru kez, eğer ata babalarına takaç olsa, maşın usta bulan. Çınırsınız mı? Yani zaman tarabıdaki iş kılış gerek de. Eğer benim mesela aktuallığı yok olgen sahip olsa, yömi ata babalarına şunu kıyken de bir mahkem yapışıp, bütün ro'zg'oringizni unga bog'lab qo'ysangiz xato bo'ladi deyilmaydi. Agar aktualda o'tgan narsa bo'lsa u. Ota-bobongizni
anana bo'lib kelayotgan ishi deb turib, qop qilishda davom etib ketaverasiz. Asosiy ro'zg'orni faoliyatini shunga eng yondosh bo'lgan yoki zamonaviyroq formatga o'tkazasiz. Masalan, men hali komanda o'qitgan videomni qo'ysam, bir gala odamlar yozib boshlaydi. Hozirgi zamonda hamma avtomat snayper o'qat etganda komanda shovitadi. Komanda payg'ambarimiz alayhissalom sunnati uchun men doimiy ravishda otaman. Snayper otganim qo'ysa mazasi qochib qoladi. Men ya'ni bir kunda o'rtacha 400-500 ta o'q otadigan odam snayperni semizga pochoq qilib qo'yadi. Avtomatiz olgan komanda yaxshi otaman men. Ya'ni nima edi oti? Parklarda allam bola joylar bo'ladi. 30 ta qo'ysa 30 ta uradigan odam men kim bilan bo'lsam men barlik qilishimiz mumkin, bemalol bahslashishimiz mumkin. Chunki komanda hamma narsani hisobga olishingiz kerak-da. Snayper tayyor, yana bunaqaga bunaqa to'g'risiz bo'ldi. Ancha oson narsa. Bitta Usmonli Turk askari, bitta Turkiy askar bizda ham 1 minutda 20 ta o'q otgan. 3 sekundga bitta to'g'ri keladi. Allohga shukr, men o'tgan yil o'sha holatda edim. Ya'ni 1 yildir undan ko'proq mashq qilib, har kuni 400-500 ta o'q otgan odam bilavering, o'sha professionallikka ancha yaqin bo'ladi. 10 ming soatni davomida bosib o'tgan bo'lsa kerak. Ya'ni avvallari shu olma ushlab turgan odamni aniq ko'zlardim. Hozir uzuk ushlab turgan odamni ko'zlayapman. Kero etib boradi sizlarga. Olmasini o'ziga emas, odamini deyapman. Qaytarib aytaymi? Qay odam. Men ushlamaydimi? Boshiga qo'yib tursam o'sha kinoda shunaqa edi. Avval boshiga bitta odam olma qo'yib qo'ysangiz, to'shni uradi odamni. Hozir uzuk qo'yib qo'ysangiz ham odam uryapti. Ana shunaqa gaplar. Xullas, men genetik emasman, lekin xulosam ko'rganlarim, eshitganim, o'qiganimda umumiy xulosa aytmoqchimanki, biz shu faxrlanish to'xtatib, ozgina bo'lsa-ham ularni hayotiga daqiqroq qarab, quru nomini bilmasdan, tug'ilgan yillarini yodlab olmasdan, kitoblari bo'lsa kitoblarni o'qib, haqiqiy merosxo'r bo'lish da'vosini qilaylik. Va ilmga taxassus qilgan bo'lsa biz ham ilmga taxassus qilaylik. Men rostdan eshitib xursand bo'ldim. Bir 60 tacha bitiruvchi bo'lsa, bir 40-45 ta bola uje o'qishga kirib bo'libdi. Bu juda tahsinga sazovor narsa. Qolganlar endi topshiradi. Ba'zilar o'zimizda O'zbekistonda o'qishga topshiradi. Mandatda keyin chiqadi. Ya'ni Sodiq Sukov 1-yil o'zidan go'zal mevasini berib boshlabdi. Bu tahsinga sazovor. Mana qarsak o'zingiz uchun. O'zi kirish edi bu, darsga kirib ketib qoldik. Endi savollar bo'lsa marhamat. Biz bugun format savol javob bo'lishi kerak edi. Alohida bir mavzu yo'q gaplashgani. Savol bo'lsa qo'limizdan kelsa javob bersak xursand bo'lamiz. Deb bering, voy. Siz ahli parasot odam ekansiz. Savol. Ayting. Qaysarlarga yo'q degan joyingiz ochiq. Ne o'ylayman, bitta narsasini olsak qolgan hammasi o'ylanib ketadi, zamonamizga moslanib. Ya'ni ular vaqtiga o'ta hazir bo'lishgan, o'ta vaqtdan unumli foydalanishgan. O'sha narsasini olishimiz kerak ularni. Tushunasizmi? Biz hozir eng yomon narsamiz va boshqa noma'qulchilik boshqa bir bizdagi yomon xulq odatlarni kelishiga sababchi bo'layotgan narsa vaqtimizni qadrini bilmaymiz, uni arzon narsaga sotamiz. Ular o'ta. Masalan, siz bilan meni yoshimda dunyoni o'zgartirib bo'lishgan ular.
Tushunyapsiz mi? O'sha buyuklarni oling, nechta bo'lsin, hammasini. 40 yoshigacha hamma ishini qilib bo'lgan. Siz bilan men og'zimiz ochilib o'tirib eshitadigan narsalarimiz, yozadigan va qiladigan ishlarini 40 yoshigacha qilib bo'lgan deyar. Deyarli 90% shunaqa. O'shaning uchun biz endi o'ta xotirjam qoldik-da. Qachondir bir 30 gadir, 40 gadir, 50 ga kirganmiz, katta ish qilamiz. Hozirdan boshlash kerak katta ish qilish. Katta ish qilishingiz hozir sizda eng yaxshisi ilm o'qishingiz bo'ladi. İlimde okşuz buna sebep. Ola biz anca aldıra başlayın. 4 yaşta, 5 yaşta Kur'an-ı Kerim yatıp bugün adam. Kogen dersen, siyemiz ki bu çoğu da çarpışır. Ben bazılarının okuyun kitaplarını, bazılarının yazgın kitaplarını. Ben okuyan mantıç koyayım, yazgın kitaplarını. Ruhiyatını okuyayım ben de çerçek ettim her günü. Bitti adamın yazgın kitabını. Ruh hattını başlayız mı işine kalksın? Çünkü tügemeyi dedim. Tügemeyi. Ay valla. Biz diplomatiyede kitaplarda ruh hattı yazılırken umumi 5000 de kitaplar eksporlar. Tabi o bir artık biz. Şu ruh hattı uzun içindir megabayt bular. Tasa okuyasın. Ay vay. Şan için harika bir hareket başlamış gerek. Savol. Yo, bilolmaydi. Savdogarlar ustoz ikkini o'qiganlar bormi? O'qiganlar. Bor yo, bitta odam o'qishdi. Tavsiya qilaman. Mana shu savol bergan javob chiroyli kelgan shunda. G'arblar aytadi. Odam o'zi nimaga qobiliyatli ekanligini o'zi topishi kerak yo o'shanga ko'proq urg'u berish kerak. Biz aytamiz, odam nimaga qodirligi, nimaga qobiliyati borligini o'zi bilmaydi. Bu yaxshisi yaxshi ustoz topish kerak. Shunday ustozki, uni qobiliyatini tashqaridan juda chiroyli ko'ra oladigan va yo'naltira oladigan. Masalan, to'nka bor bitta, men to'nkaman deb o'ylaymanmi? To'nka o'zida nima chiqishini bilmaydi, lekin durodgar bitta daqiqada bunda mana narsa chiqar ekan, bunday yorib-yorib yo stol qiladi, yo boshqa qiladi, yo bir chiroyli narsa qiladi. O'shaning uchun eng yaxshisi yaxshi ustoz, yaxshi durodgarni qo'liga tushish kerak. Imom Buxoriy, Imom Buxoriy bo'lishiga sababchi bo'lgan bir odam bo'lgan. Kim? Hayin onasi sababchi bo'lgan, sababchi bo'ladi. Lekin boshqa odam bo'lgan. Kim bo'lgan ustoz? Variantlar. Abdulloh ibn Muborak yo'q. Kim? Kim? Aytib boshlanishi, Mavrun Nahrdan 600 mingta ulamo o'tgan, bittasi chiqib qoladi inshaalloh. Kim? Kim? Yo'q, bir-biri ko'rmagan ekanasiz. Abu Hafs Kabir bo'lgan. Buxoro orqa qo'lga turamiz. Buxoro maqomi qanaqa? Yana. Qubbatul Islom. Kim aytsin? Bo'sog'im Buxoroni sharif bo'lishiga va Qubbatul Islom degan maqomni olishiga Abu Hafs Kabir sababchi bo'lgan. Buxoroy sharif butun ulamolari, butun Markaziy Osiyo ulamolari Abu Hafs Kabirga tobe. Va uni haqqini qiyomatgacha ado qila olmaydi deb aytgan ulamolar. Imom Buxoriy yoshligida bu kishini oldiga kelib fiqhni o'rganaman deb, dini islomda shariatni o'rganaman degan paytda bu kishidagi xotirani, quvvatni ko'rib siz yaxshisi
hadis ilmini o'rganadi. Muhaddisni o'rganadi, bu yo'naltirgan odam Abu Hafs kabi bo'ladi. Va bu kishining qo'lida adashmasam bir 12 mingtacha hadis yodlab, keyin Madina Munavvara ketgan yoshligidan chiroyli tarix aytib beray sizga. Bizni milliy g'ururimizning sindirish uchun deng o'ylab turgan bu narsa. İmam Buxoriyni haydagan, quvgan qadriga yetmagan deymiz. Bunaqa bo'lmagan. İmam Buxoriy Madina Munavvarada Hazrat juda ham ko'p mehnat qilib, ilm olib 600 ming ziyod hadisdan saralab, Sarabal Jomi'a Sahibusun, boshqa kitoblar, Adabul Mufratni, qancha kitoblar yozib, katta ulamo bo'lib qaytadi. Va u kishi qaytishida mazhablari Shofiy bo'lgan. Qaytib kelib, juda chiroyli izzat ikrom bilan kutib olishadi. Buxoroda bir muddat yashaydi. Va Abu Hafs Kabir hazratlari bilan Imom Buxoriy o'rtasida ba'zi bir noinsoflar gap tashib, xoralarni buzmoqchi bo'ladi. Endi ikkalasini ham o'rni beqiyos katta-katta olimlar bo'lgan. Va İmam Buxoriy Hazret muhaddislikte olim, Abu Hafs Kabir fiqhda katta olim. O kishining ustozi o'z muhaddislikni boshlab qo'ygan bo'ladi, lekin umrlari tugab qolib ishchala qo'ygan bo'ladi. O kishi muhaddislik qilmoqchi bo'lgan payt qarasa, shogirdni ko'paytirib fiqhga taxassus qilish kerak bo'ladi Buxoroda o'sha payt dinni chiroyli yetkazish uchun. Shuning uchun bu vazifani İmam Buxoriy yuklagan bo'ladi. Endi xo'p chu odam yuretsa shu xayolim jamlashim qiyin bo'ladi. Kuchsiz notiqlar shunaqa bo'ladi. Diqqat salga chalib ketaveradi. Hurmatli o'ta muhim ishi bor odamlar, men hozir 1-2 soatdan keyin Jizzaxga ketishim kerak. Ya'ni men ham g'irt bekorchi emasman. Hatto shu sizni hurmatingiz kelganman, sizni hurmatli bilib ozgina sabr qilib o'tirsangiz, oz xayrlashamiz. Ma'qulmi? O'ta shoshilinch bo'lmasa ishingizni sal keyinroq surib men biroq auditoriya topaman desam har kuni bor. Lekin siz meni aniq topolmaysiz. Birinchi yil, mana o yilni hisobiga birinchi marta kelyapman men deyarli. Buni yil oxirigacha boshqa kelmayman. Oldinga qarab 2 oy doim rejada bo'ladi men. Xohlasam o'zgartira olmayman. Iyulning qaysidir kuni qayerda bo'lishim inshaalloh bilaman. Ya'ni taxminiy rejasi bor. Alloh taqdiri bo'ladi. Lekin shuncha bekor sayoq yuradigan odam emasman. Tadbir. İmam Buxoriy Hazretten adamlar bazı bir fikhi meseleler sorab başlaydı. Ve o kişinin mezhabı Şafii bugün için yani törtte mezhabda birbirini öte katta hürmet kılış, birbirini bir birader deyip biliş ve muhabbetlik buluş, yaxşı görüşlük var. Lekin bazı bir fikhi meselelerde nima var? Tafavut bo'ladi. Joyga qarab, muhitga qarab ve o joyga İslomni qaysi sahobiy ikrom olgan, undan kimlar o'rganganiga qarab ozgina farq bo'lishi mumkin, lekin ommadan 90-95% bizni manhajimiz bitta. Ba'zi bir masalalarki, ba'zi bir narsalarni diqqat jamlaymiz. Qaraymiz, u tanagida. Masalan, tahorat nima sindiradi, nima sindirmaydi masalalardadir va boshqa-boshqa ba'zi bir masalalardan. Va ozgina fatvolarda ba'zilarda tafovut boshlangandan keyin kichik-kichik ziddiyatlar kelib chiqadi Buxoroda. Ya'ni bu kishi manaqa dedi, bu kishi manaqa dedi deb odamlarni gapini muhokama qilish, ulamolar o'rtasini buzish boshlanadi. Va ba'zi bir toifalar, ba'zi bir mana shunaqa vaziyatni kutib turadigan musulmonlarni oyog'iga bolta uradiganlar bu paytdan o'ta qattiq foydalanib qolib, katta bir ziddiyat, ixtilof keltirib chiqarib, bu yerda katta janjallar, qon to'kilish xavfini paydo qilib boshlaydi. Shunda agar adashib ketgan bo'lsam, o'sha paytdagi xon Muhammad Toha degan odam bo'lgan. Juda chiroyli bir tadbir qilgan ekan. Ya'ni Imom Buxoriyga odam jo'natadi. Meni bolalarimni o'qitib bering deydi. Kelib saroyimga dars berasiz. U Imom Buxoriy hazrat xarakterini bilib jo'natgan odam. Ya'ni kelmasligini bilgan, chunki ilmga borilmaydi, kelinadi. İmom Buxoriy xuddi shunday dedi.
Yani men ilimni xorqib bormayman saroyga dedi, sultan saroyga. İkinci marta odam jo'natadi, bormayman dedi. Uchinchi martasida mana kalomul mulk mulkul kalom degan gap bordi. Podshoning so'zi so'zlarning podshosidir dedi. Uchinchi martasida agar rad beradigan bo'lsa juda qattiq chora ko'rishga to'g'ri keladigan siyosat bu. Ay chiroylik tarzda mana bu tadbir bo'ladiki, Imom Buxoriy hazratni Buxorodan keyin u kishi ko'chishga majbur bo'lar, qayerga? Samarqandga. Va buni orqasidan juda ko'plab qancha-qancha ixtilof bo'lishi ehtimol bo'lgan narsalar nima bo'ldi? Oldi olingan ekan. Va bu yaqinda chiqadigan savdogarlar ustozi ikki kitobini muallifi Ahad Qulaykani Abu Hafs Kabir hazratlarining hayotlariga bag'ishlangan kitobida juda chiroyli yoritib berilgan. Ya'ni Imom Buxoriy hazratni darajatlari u kishidagi ilmdagi ummonni zarracha bir e'tiroz bildirmagan holatda aytamanki, bu narsani nima uchun aytib berdim? Bizni ota-bobolarimiz olimni qadriga yetmaydigan darajada befarosat bo'lishmagan yoki haydaydigan darajalari bo'lmagan yoki o'tgan podshohlar ham olim odamni surgun qiladigan darajada bir xudo urib qo'ygan odam bo'lmagan. Ya'ni chiroyli tadbir bo'lgan u yerda. Hozirgina tarixda demak chuqurroq o'qishimiz kerak ekan. Savol. Dering. Assalomu alaykum. Siz diplomatiya bitirgansiz? Yo'q, institut. Universitet. Ha. Savolim, diplomat yaxshi diplomat inson bo'lish uchun qanaqa xususiyatlar, qanaqa bilimlar kerak va yaxshi diplomat insonlar qaysi universitetlar qaytadi? Yaxshi qilibsiz. Shuncha gapdan olib ketdingiz lekin. U savol diplomatlarga berish kerak. Men o'qituvchi bo'lsam. Diplomat ham bitirgansizmi? Men magistratura. Hop. Agar siz yaxshi diplomat bo'laman desangiz, diplomatiya universitetiga kirish tavsiya qilaman. 4 yil yo'lda o'qiysiz. Ya'ni chet el universitetlari muhokama qilmagan holda o'zimiz universitet tavsiya qilaman. Sababi biz eng yaxshi davrlarimizni yo'lda o'tgan yo'ldan muhit umuman boshqa olam. Muhit irodani yengib o'tadi doim. Siz ming dangasa bo'ling, kuchli odamlar orasida o'zingiz kuchli bo'lib ketganingizni bilmay qolasiz. Siz umuman qadriyatsiz odam bo'ling, qadriyatli odamlar orasida qanaqa qilib qadriyat sohibi yoki sohibasi ekaning bo'lib qolganingizni bilmay qolasiz. Shuning uchun nafs yengishning zo'r usuli kuchli odamlar bilan birga yurish. Ya'ni u yoqqa kirar ekansiz, juda ko'p foydali ilmlar olasiz. Faqat ustozlar o'zidan emas, kursdoshlarni o'zi ham sizni qanchalik tarbiyalab qo'yadi. Bu yerdagi halimlik, bu yerdagi o'zaro do'stona munosabat, bu yerdagi ilmga nisbatan harislik. Bizning bo'ldi, uxladik, xayr, ha, uxladik deb turib kirib ketardik. Uxlamasa 3 soat qo'shimcha dars qilib, keyin ertalab xuddi hech narsa bo'lmaganday chiqib, ustoz so'rasa bir dunyo narsa aytib beradigan shunaqa darajada musobaqa qilardik. Ya'ni bir-birimizni xotirjam qo'yib uxlaydigan darajada. Xo'p. Bir ro'yxat bording. O'shani o'qib chiqishingiz kerak. Endi u diplomatiya tugamaydigan soha, qiyin soha. Mas'uliyatli soha. Doktor ayib qilib qo'ysa, bitta odam ketadi. Diplomat xato qilsa, bitta davlat ketib qolishi hech gap emasda. Shuning uchun qattiq ishlash kerak u odam. Bir kulol bo'lgan ekan. Professional kulol ekan. Zo'r-zo'r ko'zlar, bir narsalar, xumlar yasasa ham doktor degan ism tushib ketdi. Odamlar xato topaverar ekan-da. Yo'q, qo'lida cho'p bilan to'g'ralgan odamlar bo'ladi. Ham chiqqan joy ko'vlayveradigan. O'sha faqat haligi bechara negativ gapiraverar ekan, keyin jo'ralib bir ikki yildan keyin qarasa, haligi doktor bo'lyapti. Sen tibbiyot T harfini tushunmasang, qanaqa doktor bo'lib ketding desa, yo'q, necha yillik kulolman dedim. Shuncha professional kulollik qilib, qancha bir san'at asar yasasam ham odamlar ayb xato topaverdi deydi. Tabibchilik, doktorchilik yaxshi ekan deydi. Hozir xatolarim yer ko'p boryapti desa. Doktor bo'lish kerak. Bu degan doktor bo'lish kerak degani emas. U hammaga javob beradi. Buxoriy sharifda Mirarab degan madrasa bor.
Avval o'qish 16 yil bo'lgan. 16 yil o'qib bo'lgandan keyin o'qigan kitoblaridan o'tkazib qo'yib, maralab kimdir borgan bo'lsa, chinor bor, plashatka bor, o'rtada shamol o'tadigan. Aylana bu ustozlar, shayxlar o'tirganda bitirgan bolani savol javob qilgan. 16 yillik darsliklar bo'yicha, muxtasar, hidoya bo'lsin, boshqa bo'lsa hammasi. Hammasiga yoddan kitob qaramasdan chiroyli javob bergandan keyin o'tsa, bir shahodatnoma yozib berishgan. Bu bola endi tibbiyotni o'rgansa bo'ladi degan. Ro'nama. Bu juda muhim narsa bu. Hozirgi ba'zi mol doktorlarning qo'lida qancha odam o'lib ketyapti. To'g'ri ma'noda. Doktorlarga hech qanaqa bir hali aytmagan holatda aytamanki, ishiga yengil qarashga ular haqqi yo'q hech qachon. Bitta kimyo qilgan darsingiz uchun qancha odam o'tib ketib qolishi mumkin. O'ta mas'uliyatli. Buxoro sharifda o'sha mir arabda alam degan maqom bo'lgan ekan. Bizni bir bobo ustozimiz olgan shu maqomni. Asvad Mahdum degan zot. Alam bo'lish uchun ikkita shart bajarilish kerak. Birinchisi, diqqat qilamiz. 16 yillik boyagi kitoblarni xohlagan joyidan yoddan aytib berish kerak. İkincisi, 16 yıl içinde bir mertem ders kaldırmaya boruş gerek. Şimdi izmem. Şu an için ondan keyin tibbiyot ko'rsatib bergan. Qanaqa mas'uliyatlarsa. Men şahsan onam rahmat deyip juda ko'p yaqinlarim qaysidir bir befarosat doktorlarda qo'lida jon bergani uchun aytibman bu gapni. Ular ders qoldirishga dangasalik qilish haqqi yo'q. Ularni hozirgi dangasaligida qancha-qancha kelajakdagi odamlarni haqqi turibdi. Shuning uchun diplomatni tasavvur qilaylik. Siyosatni daqiq o'rganish kerak, ustoz bilan o'rganish kerak. Shunchaki haligi internetda chiqqan yoki rasmiy xabarlarda, axborotda chiqqan narsalarni o'qib, ha shunaqa ekan deb ketavermasdan. Masalan bitta nuansini aytib beraman sizga. Qosim Sulaymoniy degan odam bor edi. Kim edi? Kim idi? Kim siyosatga qiziqadi o'rgatarsin? Sizlar qiziqmaysizlar siyosatga. Bugundan boshlab. Siyosatni sig'atni tushunmayman deng. Sababi u yaqin o'tmishmi? U necha yil oldin gapni aytmayapman. Amerika Erondagi eng katta general, elchi emas, general edi. Podshodan keyin ruhoniydagi ikkinchi o'rin turadi. Juda katta bir generalini shu dron bilan tepada taqlatib o'ldirib tashladi. Ya'ni portlagan sahnalarni ko'rasiz-ku, qancha-qancha kortejda mashina ketyapti, portlatib yubordi. Bo'ldi. Tasavvur qiling, sizni davlatingizda bir boshqa bir davlat kelib turun, drondadir, samolyotdadir, siz juda muhabbat qilgan bir katta bir liderdi. Bu xalqaro terrorist deb turib o'ldirib yuborsa oyoqqa turmaysizmi? G'urur bor odam oyoqqa turadi. Eronda janozasiga qancha odam yig'ildi bilasizmi? Tehronda 6 million odam yig'ildi janozasiga. Janozaning o'zida nafas yetmay 40 ta odam o'lib ketdi. Tiqilinchdan. Tiqilinchdan nafas yetmay davlinasi bor odam o'lib qolish hech gap emas. Hani karslar tiqilib o'lib qoldi-yu, qaysi Halloween'dan bir balada. Odam nimani ko'p yaxshi ko'rsa shuning ustiga jon olinadi. Endi deng, men nimaga aytayapman? 6 million hazagim narsa emas-da. Siz bilan men vafot qiladigimiz xudo biladi qancha 10 ming odam yig'iladimi yo'qmi? 6 million Toshkent butun aholisi, Krapskiy turgan turmaganlar qo'shib hisoblasa 4 million 5 million chiqadi. Va markaz o'zida eng katta megapolis. 6 million bu Qirg'iziston aholisi degan. Tasavvur qilyapsizmi? Xo'p. Juda katta siyosiy urush boshlanish arafasida edi. Amerikani bazalariga hujum qildi. Raketa otishi ko'rdingiz. Keyin bidirib Tehrondan Ukrainaga uchayotgan samolyot bitta raketaga shunday to'g'ri kelib qoldi, bidish portlab ketdi. Esingizdami? Kimdir esladi? Gerajanskiy samolyot
portlab ketdi. Ha shundan keyin nimagadir hamma yoq tinchib ketdi. Hani urush bo'lib ketadi deb turib kimdir. Hali bir kunuz punuz ham o'qimaysizlar ekan sizlar ham. Sal bunday qiziqib turinglar. Ya'ni faqat tor doirada o'qimaysizlar iltimos. Sal u yoqdan bu yoqdan ma'lumot olib turinglar. Bu mayda narsa bo'lsa ekan. Mayda narsa bo'lsa, Avstraliyada chaqmoq sababli bitta yerga 300 yillik chinor qulab tushdi degan ma'lumot bo'lsa ekan. Ko'zdan qochirsa hech narsa emas, bitta chinor ekan. Bu yerda necha million odam o'lib ketyapti, qancha yillik o'lib ketish arafasida. Va o'sha samolyot urib tushirildi, hamma yer tinchib ketdi nimagadir. Siyosiy tahlil. Amerika Qosim Sulaymoniy edi, buraq qilar ekan. Eron eng birinchi hujum qilishi aniq bo'lgan va u Amerika olib chiqib ketish kerak bo'lgan joy qayer bo'ladi? Qayer bo'ladi? Isroil kallasi joydan kim aytib chiqadi? Qayer bo'ladi? Elchixona? Elchixona bo'ladi. Diplomatik korpus dedi. Diplomatik korpus vakillarini birinchi olib chiqib ketish kerak. Ya'ni Eronda ichida yurgan, Eronlikni yoqib olgan razvedkalar, ayg'oqchilar va rasmiy vakillarni oila-poylasini yig'ishtirib nima qilish kerak? Olib chiqish kerak. Bu holatda nima bo'lgandi? Bu haligi kamerachilar ham, SMMchilar ham ahli farosat deb o'ylayman. Internetga chiqsa bo'ladigan gaplar bor, chiqmasa bo'ladigan gaplar bor. Kallanishat qo'yaverasizlar. Qayerdan kesib. Masalan, qanaqa bo'lib chiqib ketadi? Doim biling. Amerika kinolarda ko'rgansizlar, Bourne ultimatumi degan kinolardan, razvedka kinolardan har doim shunaqa favqulodda vaziyatlarda foydalanish uchun ikkinchi pasport bo'ladi ularda. Va bular Kanada fuqarosi degan pasport bilan to'g'ridan to'g'ri uchsa bo'lmaydi. Ukrainaga uchib, Ukrainadan tranzit Kanadaga uchib, Kanadadan shuni olib kirmoqchi edi. Butun diplomatik korpus vakillari, bola chaqalari, oilalari va razvedkalar hammasi. Va Kiyevga ketayotgan samolyot bular qanday o'tib tushirdi? Bularni razvedkasi ham semichga chaqirib, qachon bizni alay qilakin deb o'tirgan yo'q. Ular mana u Qosim Sulaymoniy o'ldirilgan kundan boshlab eng birinchi shujjoqni qayer qo'ygan? Elchixonaga qo'ygan. Elchixonaga to'g'ridan-to'g'ri urush qiladimi? Qila olmaydi. Nimaga? Bunga sabab o'zlaricha bor edi, xalqaro aligini tinchitadigan, Qosim Sulaymoniy terrorist degan. Lekin elchixona narigi davlat hududi hisoblanadi. Tushunasizmi? Siz borib, xudo ko'rsatmasin, Yunusobod 6-chi kvartalda Amerika elchixonasi bitta tosh otib ko'ring, tamam. Shu kirganda kirib ketasiz, yo'q qolasiz. Davlatga otilgan toshni qabul qiladi. Rasmga olish mumkin emas. To'g'ridan to'g'ri hujum qila oladimi? Qila olmaydi. Nima qildi? Odam qo'yib, nima qildi? Bular hammasi sekin boshqa fuqaroni yoqib, yoqib, minnay chiqib ketayotgan joyda to'g'ri samolyotga o'tirguncha sabr qilib turgan, qarang bular. Shunday uchayotgan payt bitta deb urib tushirdi. Buni qarang, haligi nima ommaviy axborot vositalariga otayotgan samolyot nima raketamizga to'g'ri kelib qoldi. Hammasi tasodif. Siyosatda hech qachon tasodif bo'lmaydi. Bilib turing. Raketdan tezgina qarang, uni samolyot bitta uchib kelayotgan samolyot, manaqada uchib kelayotgan samolyot avtomatik signal jo'natadigan umumiy sistema bor. Avtopilotga qo'yib qo'ysam samolyot bir-birini to'qishmaydi. U 79-yil bo'lgan, paxtaga 79. Undan buyog'iga xohlasangiz ham samolyot bir-birini to'qishmaydi. Bunda avtopilotda pastdan tepasidan manaqasini o'tib ketaveradi. Bu raketasi uchirar ekanda bu samolyot to'g'ri kelib qolar ekan. Necha minutadan bitta to'g'ri keladi bunaqa narsa. Ya'ni butun boshli korpus vakillari ishting bo'lgandan keyin bularni jahli g'azab bosildim. Voqealar rivojini ko'rsangiz, aynan shundan keyin hammasi tinchib ketdi. Amerika da'vo qila olmadimi endi? Da'vo qila olmadi, u Kanada fuqarosi-ku. Ro'yxatda o'tgan Kanada fuqarosi. Kanada fuqarosi uchun
bu yerda davom qilib urush ochamaydi. Hamma o'zining ichidan nima o'tganini o'zi bilib turibdi. Jim bo'lib, mana bular qazosini oldi. Hammasi joy-joydan yopildi. Siz bu yerda o'tirasiz, axborot ko'p. Ha, u bechara ukrainlar dadras chiqdi. Ha, uning ichida bitta bo'lsa ukrain yo bor bo'lgan yo yo'q bo'lgan, xudo biladi. Shunaqa, ya'ni bu narsalar ustozimdan o'rganiladi. Kim savol beradiz? Biz har bir mimikani yo hissiyotni eshitsangiz bo'lmaymi? Ko'zi bitta tomonga tikilib qolgan. Voy xudom. Lekin sizda yaxshi siyosat chiqarkan, zo'r deputat bo'lasiz. Emotsiya nol bo'lishi kerak. Sarimda minday yayildi, o'tiring. Savol. 16 minut vaqtimiz qoldi. Bering. Ekoyam muhim. Ustun bitta narsaga siz hozir men muhim, muhit muhim desam, harakat tashlab qo'ymoqchisiz-da. Yoki harakat muhim desam, tashlab ketavermoqchisiz-kimiz. Ekoyam muhim. Aytaman, o'tgan safar ham aytdim, hazrat. Qo'y, ikkita yaxshi narsa bir-biriga protiv qo'ymas kerak hech qachon. Farosati chiroyli xotindan. Farosati chiroyli xotin yaxshi. O'sha gap, rais. Umrli. O'tkazib turib shu sasta bo'lib turdim, esingizdami? Yozilgan, to'g'rimi ko'pchilik? Eshitmaganmisiz? Farosatsiz chiroyli xotindan farosatli chiroyli xotin yaxshi. Oz chiqib qoladi, bitta narsani yomonlab ikkinchisini yaxshilash, bir narsani tahqirlash orqali ikkinchi narsani maqtash, bu eng pastkash iflos odamlarning ishi. Siz unaqa demoqchi emasmi? Az harakat ma'rifat. Men hozir misol aytayapmanki, ko'ryapmiz hijoblar qanaqa yurganini. Voy, hijobsizlar zo'r yurtdi hammasi. Masalan, hijobli bo'lib turib yaxshi yurganlar ham qanchayu? O'shanaqa bo'lsa bo'ladi-ku. Ya'ni ayni bir odam ilmda induksiya va deduksiya degan usul bor. Qismdan umumga, umumdan qismga olinadigan hukmlar bo'ladi. Umumiy tahlilda 3-4 ta odamni ba'zi bir qilgan qiliqlari ommatamga hukm olinmaydi. Masalan, meni xo'p, kimlar kiydirib ketgan? Ko'pchilik kiydirib ketgan. Masalan, men hozir viloyatdan aytsa xafa bo'lib qolishadi. Shu viloyatdan bir o'ta normal summa kiydirib ketgan nomard odam bor. Butun mana shu xalq shunaqa deb yuborishim. Qara aqlga to'g'ri kelmaydi. O'sha viloyatda qancha men qiyomatli do'stlarim bor. Hamma bunolar bunaqa, hamma bular bunaqa deyishgan haqqimiz yo'q. Seni hayotingda aynan shunaqa ehtimol hijoblidir, hijobsizdir, boshqadir odamlar uchragan bo'lsa, bu ayni seni o'zingni noyaligingga guvohlik beradi. Odam qanaqa bo'lsa, o'shalar shunday odamlar atrofida yuradi. O'zing buzuqsan, atrofing buzuq. Shuning uchun bir narsani tahqirlash evaziga ikkinchi narsa xohlanmaydi. Bu harakatdan muhtam muhim demoqchiman. Ayting. Rahmat. Men rosti bilmayman. Mana soha yaxshiroq, mana soha yomonroq, mana soha aktyor, mana aktyor emas deyilmaydi-da o'zi. Hammasi o'zining o'rni bor. Aytgan mana prussiyalik onalar aytgan allalar degan. O'tkazib eshitganlar qo'lga tarsin. Ajoyib odam ekansizlar. Bir hafta oldin mana shu kuni qaysi o'qa degansizlar? Juma kuni. Kechirib edilar. Kechada oldin nima edilar? Har kuni o'shingizlar. Nima shu kesim bo'lar ekan, har kuni o'shaydi. G'alati bu.
Men shuncha ulug'larni so'radim, shuncha ulamolar, shuncha bir tarixni titratgan narsalar so'rasam, men shuncha bir reaksiya bo'lgan yo'q, o'qatni so'rasam, hamma g'imirlab shog'ib ketgan, qarang. Bizning nima martibligimiz desak bo'ladi-da. Oshqozon kalladan yaxshiroq ekan, qarang. Arxon to'g'ri sog'im bo'lgan. Ertalab oshi. Shunday. Mayli. Prussiyalik onalar aytgan allalar. 300 yillar oldin Prussiya degan davlat bo'lgan, hozirgi Germaniya, Avstriya, Polshaga to'g'ri keladi taxminan joylari. Mashhur temir kanser 200 yillar oldin, 200 yil emas, 150 yillar, 200 yillar bo'pti. Otto von Bismarck deb eshitganlar. O'shalar o'shan davrda eng avjiga chiqqan paytlarning. Ben 100 yıldan 100 yıllar oldingi gap ekan. 100 yil, 150 yil oldingi gap. Otto von Bismarck. Shuni gapimmi da, Abdulhamid xon haqida gapirgan Hazrat? Abdulhamid xon haqida shuni gapirdi. 98% 1% menda, 1% qolgan dedi. Shuni. Otto von Bismarck juda ajoyib bir gapi bor, topib olasizlar. Kings. Xo'p. Prussiyalik onalar aytgan allalar, uni gapida hozir ona allalar muhim. Men o'ylardim, nima edi odam? Nemislar haqiqatda sifatga mahkamku. Bu ham einmal aber immer mal dedi, ya'ni biz bir marta qilamiz, lekin doimiyga qilamiz dedi. Tushunasizmi? Ya'ni inglizcha tarjimasi we make once but forever bo'ladi. Wir machen einmal aber immer mal. Ya'ni haqiqatda bitta qiladi, buzilmaydi-da. 2016-15 yil olgan Chevrolet mashinani minib, og'zi kelsa to'kilib qo'ygan bo'ladi. To'qana qo'shatib ko'pchilik. U 2000 yilda Mercedes'larni, BMW'sini ko'rsangiz, hozir ham cho'tki yuradi. Hayron bo'lasiz. Qayerdan bularsan? Onalar allalar kelamiz 150-200 yil oldinga. Onani allasini mazmuni shunaqa, bola yotib mazaqi beshikdan. Düşman hücum kıldı. Bizikler laşkar çıktı. Uruş başlandı. Katta uruş bulardı ve birden serkerdamız ottan yıkıldı, vafat kıldı. Serkerdanı ölgenini görüp laşkar ruhiyat çöküp etti. Arkaya kadar kaçı başladı. Arkaya kaçken laşkarda kuv bu laşkar hemen kılıçla ötküzdü. Keyin bütün boshqa qullar davlatimizni, xalqimizni qul qilishdi. Tabiiy boyliklar talab yosh bolalarni qul, kattalardaniki xullas kalom davlatni dabdalasi chiqqan. Endi juda chiroyli qilib aytib beray edim. Davlat nimaga qul bo'ldi xalq? Sababi urushda yengildik. Nimaga yengildik? Lashkar orqaga qarab qochdi. Nimaga qochdi? Chunki sarkarda vafot qildi. Sarkar nimaga vafot qildi? Otdan yiqildi. Ot nimaga yiqildi? Chunki bir kun oldin ot taqasini qoqadigan odam bitta mixt qoqmagan edi. Erinibmi? Mixt qolmay qolgan. Bitta mixt qoqmagani uchun taqa bo'shab qolganiga u otdan yiqildi, endi orqaga qarab ketadi. Qo'shin qochdi, qo'shin yengildi, davlat qurib oldi. Bitta taqasini bitta mixti qoqishga erinchoqlik qilsin. Ya'ni u Allohni beshikligida eshitib katta bo'layotgan bola, ha men kim bo'lsam ham eng mayda detaligacha e'tibor berishim kerak deb katta bo'ladim. Biz butun boshimiz mix zavod o'tkazib yuboryapmiz. Dangasalik qilib. O'shaning uchun sizni hozirgi g'ayratingiz ham, dangasaligingiz ham kelajakda juda katta-katta ishlarni hal qiluvchi rol ega bo'lishi mumkin. Shuning uchun qaysi sohada ishlash qat'iy nazar, rais, любой sohaning egasi bo'ling. Mukammal qiling ishingiz. Shuni aytmoqchi edim. Keyingi savol bering. Zo'r. Qiziqmish savol. Yo'q, sanlar muammosi-ku.
Şu cevapta ölüp kalır, himmeti pasayıp yetişir. Cüleyin meyde meyde, kiçkine nesillerle razı olup kalırsak ne demek bu? Bu, atraftakiler bile özünü sağlıştırıp, hatır cemlikke verilip gitkenden bu. Yani, atrafızdaki adam bile sağlıştırız. Bana odan, min yakşıra bilemen İngilizsin. Bana odan, min kubra Kur'an kelimetle gelmem. Bana odan, min merak hemen. Zaten bu çeker mi, çekmeyeyim öyle. Ben şu an evvelimiz sağlıştırıp başlayken ki, özümüz hatırcamlıkı verilip kalemiz. Fokustu, yanınızdaki adamını alıp, bu uzağa karatayım. Yusuf Hamadani Hazretleri dediler ki, insan himmeti, şücaatı, beren bulduruş için her gün özden evvel ötken uluğ insanlarda hayatıdan 8 varaktan kitabı okutursun dedi. 16 bit. Şunda şücaatı, himmeti, beren buladı. Gaflet ahlige aynı farkı şu demek kendine. Yani uluğlar hayatını okurken siz benim mesela hazır kança uluğlar zikir kıldık biz. Ular da kıygen işini aldı, sizi bana erişken siz kepeği yok kaladın. Ya ona kalmazsın. Kim yukarıda senelik adamlar da zor rağmen demek derlerdi. Ondan katlara maçlarda ışkı boğayım ben deyiz. 2003 yılda kul götüremiz. 2003 yılda. Yok mu? Tor, 5, 6. Ha, evet. Ha, 2 yem yok. 3 yem yok. Ama da 2-3 yıl eken de. Yani deyin, 20-21 yaşar, 16-17-18 yaşar adam, uşa, biz şunca fakirle ne yapıyoruz? Bunlar da özünüzü yaşınızda teyinle bir organik görüyün de. Benim köpüşün hakkılamı ve kançalık abgar ekenliğini görme halimde. Mahtanas, onu kıldım, bunu kıldım. Hadi hiç nezakımda gibi çıkarmış. Közünüzü açıladı, perdele götürüladı. Erişken, yani, şu dayılsın, yettidir. Yatlı yani şudur, salıştır, koyu gün dünyanı özgürtürür ki adamlar bu sizin yeni yaşında. Mi uyalama, özümüzü çok hatta uyalama. Aslında biz o yaşta ötküdükken Sultan Mehmet Fatih 21 yaşında bütün başta İstanbul'da. Şu en, dünyadaki en katlı imperiyanı şu netisi çöktürüp egellegi adam. Amr Temur'da alın, başkaları alın, İbn Sinanlar alın. Biz de yaşımızı ayıp, ben o dünyanı özgürtürüp bu gün dolar. Biz de hatta uyalama. Oşanın için atraftakilerge etibar kıp özünüz hatırcan bu karışız sebepçisi tarihte örgün mesleğinizde. Uluğlarla hayatını köprağı örgün şere. Her günü 16 bit bu. 16 bit ne kadar zayıfligimiz düşünemiz. Ve içimizde yani yanıp durgen nesi 3 mit. Alo. Kimse soru var? iPhone şetas mı şetas? Redmi. Playmart kekring mi? Kolonlar telefon mu zor? Kolonlar mı? Ha telefon yok mu da? Ne ya şey kan? Hey mi kupte? Hem Türk mü oldu? Xoş. Men habit tracker ishlataman. Lekin faqatgina yozib telefon kirsam habit trackerga yetib olishim qiyin bo'lgani uchun telefonni voz kechib miyada tartibni boshladim hamma narsani. Ya'ni turmush tarzini to'g'rilash kerak ekan deyman. Ancak ben hürmetliğe bir adam var, Jalakadoğ'dan Temur Bey'e gidiyorum. Şu balayla giden, az yeni bir kırklardan açtı. Balayla giden her gün üçte durarken, her gün üçte durup tahaccüde durarken
ilimga o'xshagan. Bu men bilib qo'yganim, bir kuni bir joyda birga edik. Va kechqurun endi suhbat boshqa bo'ladi. Hali odam yo'qolib qoldi, topilmayapti. Qani desam uxlayapti. Yesuk dedi. O'sha odati bor bolaligidan. Nima odat? Har doim soat 3 da turar ekan tahajjudga. Qanaqa qilib o'tdingiz shu narsani desa, men nafsim bilan kelishganman, deb suv tuzganman. Men har kuni 10 bo'lmasda uxlayman. U har kuni soat 3 da meni uyg'otardi. Havas qildim shu odamga. Tushunasizmi? Ya'ni men bu bitta habit trackerma task manager bor, keyin smart haligi bor, kamida bir 6 ta 7 ta prilojeniyasiga chiqib qo'yganman. Hammasiga yozib chiqaman deyapti. Bitta bitta. Lekin ishlatmayman. Ishlatmayman, miyaga tartibni shu zo'rmasin. Lekin eng idealda shunchasini ishlatib, mana hozir task manager bor menda. Smart timer bor. Habit tracker bor. Xo'p. Bu achiq prosop. Juda ko'p. Ichida eng yaxshi habit tracker ekan. Pushti bitichga turibdi ikkisi. Logotipida, brendida o'shani ishlatsangiz, haqiqatda rosa boshqalardan foydaliroq ekan shu. İşletemem desiz. Lekin men mövge ilacı var ki bağlanmasızlıkla yaxşı kuramın. Özüm miyemde yazıp getiriyorum inşallah şu anasını. Küllerimde lekin özüm aleykümge yazıp kuramın. Hemen. Kalender gözmeyim ben. Telegram'da alakada tedbirlerim için gruptan var. O şey yazıp getiriyorum inşallah durum. Yine mesela nazır kirsem. Hoppa. Üçteyim. Xo'p. Bugun nechi? 18 may Sodiq Skul bilan uchrashuv soat 3:30 da. Kecha endi yo'lda o'qiganim uchun 19 ga ko'chdi. 20 may akam rahmatli haqiqatligi bor. Nima? Ertaga xotirasiga matematika olimpiada 21 tizim markaz Toshkent ma'ruza, keyin ketadimiz haq. Ochilish bor ekan 23 mayda bitiruvimiz bor ekan 25-26 dadajonim PhD himoya qilyapti. Keyin ketadim shaxs 4 iyun to'y 8-17 Turkiyada bo'laman. Shunaqa qilib ketadi to iyul yog'igacha. Ya'ni siz juda kunma-kun aloqa qila olmaysiz, lekin umumiy chizmani chizib olasizdan haftalab, oylab qayerda-qayerlarda bo'lishingiz keyin eng yaqin 10 kuningiz, eng yaqin hech bo'lmasa 2 haftangiz kunma-kun reja qilingan bo'lishi kerak. Masalan, men to'g'ri ma'noda aytsa to'g'ri tushunas. Kimdir telefon qilib, bugun kechki ko'rsak bo'ladimi desam, yo'q deyman. Kami 9-9 emas. Kami 18 iyundan boshlanadi. Nima masala? Juda muhim bo'lsa 18 iyun kechqurun shomil ko'rishimiz kerak. Ya'ni aqli bor odam doim peregovor o'tkazmak o'tkazsa bir martasi. Bormilaringiz? Yesi bor odam 2 hafta nariyog'dan boshlaydi deb aytganman. Chunki rejali bo'ladi taxminan. Birov asamni o'ylab bugun kechga, ertaga kechga ko'rsak bo'ladi deb aytmaydi. Peregovorga avvaldan tayyorlanib ko'riladi. Vaqtlarni so'rashga o'rganmaysiz bo'lsa. Ya'ni o'ziga qulay vaqtni random tanlaydigan qilib berasiz. Manipulyatsiya nariga odam bir ishni o'zim qilyapman degan narsani uyg'ota olishda aslida siz qilayotgan, siz xohlayotgan narsa qilayotgan bo'ladi. Masalan, shomga uchrash sizga qulaymi? Kechqurun. Qanday aytasiz uni? Taxminan 2 haftadan keyin, payshanba yoki juma kuni shomdan keyin ko'rsak bo'ladimi? Qaysi biri ma'qul? Payshanba yoki mayli juma bo'la qolsa, u tanlaydi, vaholanki vaqtsiz tanlaydigan bo'lasiz. Optionni siz beryapsiz-da. Nimaiki qaror mustaqil bo'lmasin, siz beradigan diapazon ichida bo'ladi. Keyingi savol. Voy, boya 16 betni o'qitirsiz, o'zini ham ko'tarib ketadi ruhiyat. Tushmay qoladi keyin. Ruhiyatni so'ndiradigan narsalar bor. Ruhiyatni so'ndiradigan narsa inson o'ziga va'da qilgan narsasini qilmasligi va ishlarni yarimchalik qilib qoldirib ketish. O'shandan da odam ruhiyatni sindiradigan narsa. Biror ish boshlasangiz, albatta oxiriga yetkazish harakat qiling. Agar uni oxiriga yetkazishi aktualligini yo'qotgan bo'lsa, mayli.
Ya'ni aynigan ovqatni oxirgacha yeyish shart emas-da. Lekin aktual yo'qotmagan har qanaqa muhim ishni oxirgacha albatta yetkazish kerak. Kitob, ish, loyiha boshqasi. Lekin qayerda to'rimiz boshini bilish kerak. Savol. Oxir uchta savol, shu bilan ketamiz. Bering. Darren Acemoğlu bilen Robinson'ın bir kitabı var. The Principles of Economics degen. The Principles of Economics degen. Ahirgi edition 21 çıktı mıken? Şunu tavsiye etmemen okuşlukken. Bunlar hali Why Nations Fail yazgan adamlar. Koreyin kaysa desktop ne olsa? Любой biz Telegram kanalga a'zolar bormi qo'l ko'tarsin. Men deyarli hamma ijtimoiy tarmoqda hamma komment o'qib chiqaman, erinmasdan. 100% deyarli. Eng oxirgi postga Любой jo'kadi, kanaldan boshqadan. Otizmi? Dilshod, bu ekonomika bo'yicha kitob. Ali qorning siz men uni telefonimda bo'lsa, PDF varianti bor edi. O zaman ben ne taşıp, tavsiye koyamam. Ya sizde ilişkiyi de taşıp koyamam. Eğer ulaşırlar diken nasıl olmazsa, olmadın. İlişkiyi de ulaşırsa bizi gerek. Bu pullu giyip de atışmazsa. İşte bak. Pullu olmazsa, internetten kıldırıp görürsün. Şu yeter de bozu. Ben çekerdim ki topşu. Tugat ses kim saydım? Çıkar hasta şunu. Bir internet. Principles of Economics. Economics. Bu sizga zavq bermasi mumkin deydi. Sizni xafa qilmasin. Sizni xafa qilmasin mumkin deydi. Ya. Xossa ta'kidlagan gaplar bu kameraga aytilmaydi. Solih insonlar, yaxshi insonlarning suhbati o'ta zavq beradi menga. Soatlab, hatto kunlab gaplashish mumkin. Yaxshi, Xudoni tanigan, dini diyonatli va xalqqa xizmatida o'tgan odamlar bilan kunlab gaplar, uxlamasdan kunlarni kunlarga ulab gaplashish mumkin. Charchamayman. Bu juda ko'p bo'ladi menda. Bu narsa. Qur'oni Karim tilovati zavq beradi. Va oilam zavq beradi. Oilam bilan birga o'tgan paytlarim, ota-onasi, farzandlari, ahli-oyoli. Uchta narsa yetadi. Kifoya. Endi uchta tor qo'ydingizlar endi. Nega? Masalan, maktabga o'zim maktabga borish yoqadi. Yuksalishga kirsam jannatga kirganday bo'laman. Bolachalar bir-biridan shirin bolachalar. Nima? Juda ham bir o'zlari ilmga chanqoq odam bundan-da go'zal. Sodiq shkolda 7-8 dan boshlanadi qabul. Birinchi bolachalar ko'rsangiz. Hammasi bir boshqacha kayfiyat beradi. O'sha zavq beradi menga. Xafa qiladigan narsa xafa qiladigan narsa birinchi o'rinda vaqtim zoya ketib qolishim yo'q, qattiq yomon ko'raman. Eng yomon ko'rgan narsam ovqat uchun uzoq yo'l yurish. Ya'ni bu meni ixtiyorimda bo'lmagan holatlarda bo'lib qoladi ba'zan. Biror joyga mehmonga borasiz, abet yo o'zingizni falon joyga aytib qo'yganmiz deb qo'yerda qo'ymay olib ketishadi. Agar 3 daqiqa, 5 daqiqadan oshadigan bo'lsa asabiylashib boshlayman. O'zimni xuddi bir hayvondek his qilaman. Sen o'zing yeyish uchun kelganmisan yo xarakterim ko'pchilik bilgan uchun aliga. Yo'l yo'li kelib ovqatlanib ketaman yo'q bo'lsa abetim yo o'zini ham qilmay ham qo'yaveraman. Ovqatlanmay ham qo'yaveraman. Shu tariqa ham yaxshi deb turib. Agar shu bugun juma va ko'pchilik yig'ilishi kech
nima kechikmaganda, agar bolalar bu yerda o'tirganda, albatta muhimmasini dars o'tavergan bo'lardim hozir. O'zim ham qilib o'tirmayman. Ya'ni vaqtimni zoya ketkizib qo'yishdi, o'ta yomon ko'raman. Vaqtim zoya ketkizmayman demayapman. Ketadi vaqtim zoya ba'zan. O'zimda aybim bilan, boshqalar aybi bilan, lekin shu meni eng qattiq xafa qiladi, hasratlanaman. Yana xafa qiladigan narsa. Shu betayin beparasiz odamlar bilan o'tirib qolasiz, shu qattiq xafa bo'ladi. Chunki odamni qalbiga solih insonlarning suhbati chalik yaxshi ta'sir qiladigan narsa yo'q dunyoda. Bu insonning qalbiga zolim va johil insonlarning suhbati chalik yomon ta'sir qiladigan narsa yo'qdir hayotda. Shu qoidani eslab qoling. Kimlar bilan do'st bo'lyapsiz, kimlar bilan suhbatlashyapsiz? Bu himmati, shijoati o'lib qolish haqida gapirdim. Hozir mana jismonan ko'rib turgan odamlaringiz bilan birgalikda siz ko'rayotgan kontent, siz tomosha qilayotgan narsalar Instagramda sizga Reels'da sizga chiqib kelayotgan odamlar o'zasi siz bilan gaplashayotgan bo'ladi. Ularning qiliqlari, ularning gap so'zlari, ularning harakat, xarakterlari to'g'ridan-to'g'ri ta'sirlanasiz. O'shaning uchun o'sha narigi tomondan men zarar ko'rib qolsam, odam fayzu barakasi yo'qotib qo'yadi shunaqa narsalar bilan. Bunga diqqatli bo'lingizlar. Hozir ajrashish juda ko'payib ketyapti. Shaharda 25% ga chiqib ketgan Toshkentda. Har 4 ta yangi oilani bittasi ajrashyapti degan. O'zbeklar uchun isnod bu, juda yomon narsa. Asosiy sabab nima desam, asosiy sabab ijtimoiy tarmoq bo'lyapti. Kecha bolalar qo'yishdi-yu, mana masalan, men haligi Abraham Maslow piramidasi shu turganman. Hayotda bir ijtimoiy qiymat yaratmagan odam dabdaba bilan, luxury deymiz, hashamat bilan o'zini shu narsalar orqasiga olib, odamlar e'tiborini jalb qilmoqchi bo'ladi. Har yegan ovqatni rasmga olib joylay degan, borgan joylarda istoriya qo'yib, u falon joyga dam olishga keldik, dengizdamiz boshqa-boshqa degan. Chetelga chiqsa men ham istoriya qo'yaman, foydali bo'lsa qo'yaman, masalan, biror tarixiy joyni tushuntirib, ulashib qo'yish uchun yaxshi olgan insaytlarni qo'yaman. Yurgan qadamini alay qilib yurib, o'ziga gul aytdirib yuborib, voy falonchidan noma'lum odamdan yana sovg'a kelibdi menga. O'ta bo'sh, o'ta ham bir odam rahmi keladigan, o'ta ham bir baxtsiz odamlar ular. Instagram ko'p tomosha qilmang, chunki o'sha effekt bilan chiroyli ko'rinayotgan qiz o'z asl hayotda yalmoqzor bo'lib qoladi. Ya'ni o'shalarni ko'rib, nomahramlarga qarab odam nurini, fayzini yo'qotadi va turmush o'rtog'i o'zining ko'ziga ko'rinadigan bir tarovatini yo'qotib qo'yadi va ularni taqqoslab olib boshlaydi. Tushunasizmi? O'shaning uchun psixologiyada bir narsa bor-da, luxury, lyuks jurnallar o'qimang, lyuks aliklarni tomosha qilmang, sababi u masalan bir boyvuchcha o'zini yaxtasida $50 million yaxtasida oilasi bilan mazza qilib bir dengizda tug'ilgan kunni nishonlaydigan narsani chiqarishadi, bir ballar chiqarishadi va u sizda noshukurlik hissi paydo bo'ladi. O'zingizga nisbatan samatsiyaga tushib ketadi. U boyvuchcha sizni yoshingizda burnoq yurgandir. Siz 10 yoshda undan ham zo'roq odam bo'lasiz. Lekin hozirgi quvvatingiz, hozirgi olayotgan qadamingiz bilan uni oxirgi qadamini o'lchayapsizmi? Haliga tushib ketib qoladi samatsiyaga. Tomosha qilmang. Shu haligi o'zini ko'z qilib, tamasiga tupuring. Xotiringiz make-up qilsa sizdan undan ham chiroyli bo'ladi. Keyingi savol, oxirgi savol. Ayting. Keyin sizga mayli berib, ikkita bo'ldi. Faqat bitta narsa aytaman, shu vaqt, vaqt, vaqt. Vaqtni eng kuchli narsalarga sarflash zarur. Odam vaqt o'tgan sayin vaqtiga achinadi. Hamma butun umr davomida afsuslanadigan narsasi har xil bo'lishi mumkin, lekin bitta umumiy soha bor, bu vaqtni bekor o'tkazgan. Shuni aytaman. Buni endi siz bunday narsaga sarflang, buni kitoblarda o'qing deyish noto'g'ri bo'ladi, chunki hamma yo'nalish har xil bo'ladi. Insonda ikkita skills, hard, soft skills shakllanish kerak, lekin o'shani ham fundamentali bo'ladi. Ya'ni soft skills fundamental hamma bilish kerak bo'lgan
nüanslari bor masalan. Mashina. Mana shu qo'lidagi narsani agar vizitka deb o'ylaydigan bo'lsak, shu bu yerda qilib turing. Vizitkani bering menga. Vizitkani. Ya'ni vizitkani ikki qo'llab berish o'zi etiketni oltin qoidasi desagan bo'lar. Ikki qo'llab bering. Yo, vizitkani ikki qo'llab olish ham va olayotgan paytda ozgina egilish 30 gradusdir. 25 gradus, 40 gradusdir. Egilib, chiroyli qilib ikki qo'llab olish bu hamma bilish kerak bo'lgan narsa. Shunday olib turib, orqa juddani solmasdan bunday o'qib, ha, balon chalonchi bekan, to'g'ri o'qdimi, ismingiz deb turib, keyin gapni solmang. Bu hamma bilish kerak bo'lgan narsa. Lekin, rahmat. Lekin o'tiring. Xola qolsa nima qilasiz? Sizni eslatib qo'yardim. Lekin ba'zi bir etiket nüanslari borki, xos har zamonli qilinadigan. Uni hamma ham bilish shart emas, tushunyapsizmi? Masalan, hali smokingni qayerga kiyish kerak, qaysi tadbirlar kiyiladi yoki baliqda ham xos turlari bo'ladi, o'shani qanaqa qilib yeyish, nimadan keyin yeyish. O'shalarni masalan bilmasangiz ham bunaqa bir hali yo'q, karohiyat yo'q bo'ladi. Qizlar smoking kiymaydi. O'shaning uchun bilish kerak bo'lgan ilmlar bilmasa ham hech zarar yo'q ilmlar bor. O'sha soft skills ham hard skills ham fundamental bilim bo'lish kerak. O'qilish shart bo'lgan kitoblar bor, uni topib o'qiyversiz, lekin albatta ustoz tutsang, ustoz bilan bo'ladi. Ma'qul. Xo'p. Rahmat. Endi ota-onadan boshlaymiz. Mana biz yuksalishda eng asosiy insonlar atrofida turgan, uni muvaffaqiyatga sababchi bo'lgan 3ta inson bo'ladi deyman-da. Bu birinchisi ota, ona va ustoz. Hozirgi zamonaviy ajoyib-ajoyib odamlar patkablu shunchaki deydi boshqa. Har bir buyuk insonning orqasida bir ayol turadi, xotiniga qulluq qilib yuribdi. U ona turadi, ona. O'sha xotinni ham bo'lishi bo'ladi. Xotinni ham juda katta roli bor. Lekin xotiniga yetishguncha bu asosiy shakllan bo'lgan bo'ladi. Tushunasizmi? Xotin berish mumkin bo'lgan narsa ishonch. Ishonch bersa, er u uchun tog'da dalg'oq tashlaydi. Genri Ford aytgan ekanman, undan so'rashadi bir jurnalist. Agar ikkinchi marta yashash imkoni bo'lganda, qaysi sohani tanlagan bo'lardingiz? Men qaysi sohada ishlashimdan qat'iy nazar, meni ayolim yonimda bo'lsa bo'ldi deb aytgan ekan. Sababi butun dunyo menga ishonmay, hamma meni voz kechgan paytda, u menga hali garajda temir tesakni qilatib o'tirgan payt ertalabgacha chiroq tutib turar degan ekan. Har doim ishonch bildirib turgan edi. Dadasi siz uni uddalay olasiz. Dadasi degan demagan bilmayman lekin. Xo'p, ya'ni aytmoqchi bo'lganim, ota, ona, ustoz, hamma xotinning o'g'li, xotin aytadi, dunyoda bor 4ta do'stim, otam, 3ta degan. Zafar ochildi. Zafar ochildi, zo'r boshlar. Dünyada var 3ta dostum, otam, onam, yana allakim. Üçüncüsini aytmoq qiyin ish, xotinim ham shunchaki tanish deydi. Üçüncüsi ustoz bo'lganda, qarang. Xo'p. Ya'ni mana shu 3ta insonni o'ta qattiq hurmat qilishlik.
biz yükseliş mektəblərimizdə umumən hər qanaq təlim, hər qanaq müvəffəqiyyət ən əsas bu qismət qılar deyə bilmən. Otadan xato keçsə görmə xato, savab bil hatta ki qılsə xato deyə. Bu gəp deyə yazmışsınız bolar. Başqalarına da təlifli. Otadan xato keçsə görmə xato. Savab bil hatta ki qılsə xato. Yəni ota xato qıladığın bolsa xato deyib görməyin deyib. Xato sadır bolsa birincisində xatonu təsadüfən qıb qoyuş haqqında gedir. Çünki keçsə deyilən söz işlətilir. Otadan xato keçsə görmə xato. Otayından xato ötüb keçsə xato deyib görməyin. Savab bil hatta ki qılsa xato. Əgər ataydan xato qılıbkən görsən ham savab bilgin ki bir yerdə aynı adab məsələsi turibdi. Otaga sapchi, bolaga sapchi, yo ustozga sapchi, siz nechta işte, xato qilyapsiz, bir narsa bo'lmasa deb. Yo'q, orqasidan gapirgandan ko'ra farzand nima qilish kerak? Haqiqiy duo qilar. Jaz zo'r krutoy bo'lsangiz, ya shu odam haqiqatda sog' bo'lishini istasangiz, mard bo'lsangiz, kechasi tahajjud o'qib duo qilish kerak. Tushunasizmi? Bugun jumada ma'ruza bo'ldi. Hoz hamma qatnashdi, o'g'il bo'lar deydi. Mavzu nima edi? Любой мас, bizda qaysi mas degan narsa O'zbekiston 2000 dan ziyod mas, hammasi bir xil mavzu bo'ladi. Nima? Mazlumdan haqqi, yana nima? Ha? So'kinish haqqi, yana. Menim kechiroq bormi? Oxiri, tez oxiri nima deydi? Ya'ni ikkita musulmonning orasini buzgan odam gap yetalab, chaqimchilik qilib, ikkita musulmonni bir-biriga dushman qilib qo'ygan odam mal'undir deyildi. Aytildimi? Hmm? Yo'q, gap xatosini topmaslik emas. Xatosini topishlik bilan boshqa narsa bor. Imom Shofiy aytadilarki, Xondoni, agar bir insonning xatosini ko'rsa odam, borib o'ziga aytish kerak, albatta. Yani bir adamda sen hatasını hemen altta aytibsan, demek onu şarmanda yapsan. Eğer mahfi özü getirdiğin bu sen, rastan onu ıslah kılmak istersen. Düşünürsünüz mü? Hatanı, bir ödü ayıbını hemmege dostan kıyken. Bir ödü ayıbını bir ödü dostan kılıp, hemmege şarmanda kıyken adamda Allah Ta'ala özünü güyde şarmanda koyar. O da raşatıcı, çıralık koyar, de öyleyim. Yani için, mesele bugün, İkide Müslümanın ortasını oluşturup koyardıken, fitne sorardıken o adam mal'undur diye aytdi İmam Damla. Yani şu an hadis-i şerif varken ki lanetlengen. Şimdi bu ustazlar ortasında buladıken Müslüm cüdeye maçınarlı. Şu an için lacı var için İmam Zarnuci Hazretleri'nin İlim Alış Sırlar diye kitabını okuyanla okuyanlarımız. Okumayanlar, okuyanlar karşı çalamız. Sizler umurlar karşı çalış mı etkin derken de? Okuyanlar gel. Ne kitabı mı okuturuz ha? Bu mi yukarıda sana ötken bazı bu kitaplar elementer kitaplar. Foundation'da okuş geliyor bunlar. O şende geldi ki Buhara'ya borgen talebe deydi. Çünkü ilimde merkez Buhara bugün paydı. Buhara'ya borgen talebe ustozlar o'rtasidagi ixtilofli masalalarga ko'p qiziqib, chuqur ketib, umrini zoya qilib qo'ymasin, barakasini qo'shib qo'yadi degan mazmunda gap keladi. Ya'ni ba'zi bir ixtilofli masalalar bor, uni o'rganib olib, borib bu ustozni imtihon qilib, borib bu ustozni kamchiligini topib, aybini topib, uni qiladigan bo'lsa, to'g'ri o'zini haqligini isbotla, lekin umri bebaraka bo'lib, ilmdan benasiga bo'lib o'tib ketadi. Sizni qiladigan ishingiz o'sha ustozdan borini oling, yaxshi tomonini oling bo'ldi. Avvalgi holimiz nima bo'lgan? Bir musulmonda bir ayb ko'rsak, u mo'minni, musulmonni iymoni aybini yopib ketgan. Tushunasizmi? Uzr qidirgan odamlar. Buni yopish uchun, to'g'rilash uchun. Hozir birovda ayb ko'radigan bo'lsak, u ayb xato iymonni yopib ketyapti. Ijtimoiy tarmoqda ba'zi bir videolar ko'rib qolasizki, kimdir kafirga chiqargan, kimdir boshqaga chiqargan bir ajoyib gap bor edi. Bir post o'qib qoldim, chiroyli ekan. Biz
oldimizda 6 milyard odamni saodatga yetaklash vazifasi turganda biz 1.5 milyard musulmonni kofirligini isbotlamoqchi bo'libmiz endi. Tushunyapsizmi? Umrimiz buncha mayda narsalarga aralashib, o'ralashib o'tib ketishi bu o'ta arzon narsaga sarflash bo'ladi. Shuning uchun Xudodan tavfiq, taqvo so'rab, boyicha go'zal aytdingiz. Ya'ni sadaqa berib duo qilishni aytdingiz. O'z aslida shuni duo qilish ham katta narsa, ya'ni ilmga yurib kelishdan avval talim yoki ilm o'rganayotgan odam duo qilish kerakki, ustozam ey Allohim, ustozimni aybini menga ko'rsatmagin. Ustozam shogirdimni aybini va meni aybimni unga ko'rsatmagin deb duo qilish kerak edi. İlim cümle mukaddes narsa, dargah, bu Allah nuru, rahmeti yoxud duradigan narsa. Bu yerda agar fisq fasod chiqadigan bo'lsa ketdi, baraka qochadi. Baraka qochish nimadan bo'ladi, nimada ko'rinadi desam, o'qiydigan narsangiz tushunmaysiz. Yodlashingiz qiyin bo'ladi. İlim yo'qmaydi. Boshqa bir oyda erishadigan narsaga yurasiz, chaynalib 7 oy, 8 oy. Shuning uchun ommatan ham bir-biringiz haqlaringizga duo qilib turinglar. O'quvchilarim ilmda, odobda, muvaffaqiyatda, jamiyatga beradigan foydada hammadan olg'ib bo'lsin. Shunday maqsadga rahmat. Xo'p, bugungi suhbat uchun vaqt ajratib, samimiy Alloh qodir qilgan ilmlarni sizlarga ulashgan uchun do'stimizga rahmat aytamiz. Jamoa nomidan maktabimiz nomidan, ustozlar nomidan. Umid qilamizki, bugungi o'tgan o'sha 2 soatlik suhbat qalbingizlarga kirdi yoki xatoyingizlarga bitta yechim bo'ldi yoki muammoyingizlarga bitta chiroyli sabablarni berdi deb o'ylaymiz va inshaalloh bu kelajakda sizlarga manfaatingizlarga ishlasa bizning maqsadimiz ham shu. Do'stimizga alohida tashakkur etamiz va inshaalloh keyingi yana nasib qilgan bir kunda yana sizlar bilan didor qilib shunaqa suhbat qilishni niyat qilganmiz va yakuniy yil oxirida so'nggi qo'ng'iroq deb atalangan bitta tadbirda bir ommaviy shunaqa ko'p do'stlarimiz taklif qilganmiz va nasib qilsa o'sha tadbirda ham do'stimizni ko'rishni va sizlar bilan samimiy suhbat qilishni o'zlariga ham yetkazing. Inshaalloh o'sha paytlarda rejalari shu kunga to'g'ri kelsa yana ko'rishamiz. Hammanglarga salomat bo'linglar. Xo'p, hozir tadbir tugagandan keyin hammanglar o'zinglar nima reja qilgan bo'lsanglar shu bo'yicha davom etasizlar va zakot o'yinimiz ham davom etadi. Pullikka yuborasizlar va ustozlardan keyin bilasizlar odobga ko'ra tark etsanglar bo'ladi. Salomat bo'linglar. Mikrofon berib turing. Rez. Mana mashhur videomiz qilib qo'yaylik. Xo'pa. Marhamat degan nima deymiz? Sodiqsiz-ku. Ha, nima bo'ladi? Yo, deysiz. Oxirida. Keyin qolganlar qasr ichar. Hamma shunga qarab tursin, demasiz qarang lekin. Bir marta yu dedi. Ayman. Jaqati. Jaqati. Bir qarab turamiz. Men bir tarafga o'tasak ekan. Hey. Assalomu alaykum barchaga. Omonmisizlar? Hozirgina Sodiq Skulda juda ham bir ajoyib tadbir o'tkazdik. Marhamat. Qani bora uyi demadi boshqa tonamiz. Qattiroq aytingda. Bir marta uyi dedim, ikkinchi marta uyi dedim. Ikkinchisi. Assalomu alaykum barchaga. Hozirgina Sodiq Skulda juda ham ko'taringki ruhda ajoyib uchrashuv bo'lib o'tdi. Marhamat. Ayting. Yo'q,
rahmet. Salam aleyküm. Hoy. Hamma harakat qilsa emasda, yaxshi kuna ko'rishdik. Salom bo'lsin. Sodiq School. Biz ilmga sodiqmiz. Biz sizga sodiqmiz.